Lekin ijtimoiy tarmoqda kuzatgan obunachilarimiz, mana 2025 yil 15 mayga shu bu yil ekkan валовой gilosimiz, mana, уже hosili bor. Uch dona bo'lsa ham nishona ko'rsatgan. Bular ham, mana, Ruby Storylarimiz bu yil ikkinchi yili hosili yaxshi. Bu anjir shaftolimiz, hamma ko'chatda, mana, Venderput o'rigimiz ham hosillari bor. Mana, yaqinroqdan ko'rsating. Lekin bir ikki marta uzib bo'lindi. Bu taraflarda, mana, Maygret shaftollarimiz ham. Ekyapman, hosil qilmayapti deganlar uchun, mana, bizda eksa, shuni eksa, сразу hosil beradigan ko'chatlarimiz ham bor. Mana shu ko'chatlari sotiladi. Mana bu tarafda shaftolilar, shaftolilar hammasini hosili bor. Mana, yaqinroqdan ko'rsating. Keyin bu yerda, mana, yangi gilos olib kelib ekkanmiz, Limba sorti, kalibri mana shu holatda hozir 38, 35, 40 kalibrgacha bo'ladi. Mana.